Sizlar Shoir opamni eslayapsizlarmi? Man hozir do'pposli futbolkangizni anaqa belini qisqartiring, bundoq yopishtiringda. Ana, orqangizga qiling. Вообще шок. Шок, шок, шок. Kecha опросник qo'ygandim-u, to'lib ketuvdi. Qo'ying, qo'ying deb. Yuzim osildim mana. Yuzingiz вообще orqadan ko'rsa, bularni qiz bola deydi figura. Обязательно man bor. Mana shu Beauty menga yoqdi. Qanaqa ekan? Уже ikkinchi, bu uchinchisi. Ha, yuzingizni qarang, вообще. Uchinchisi. Biz endi xotinchimiz и menga hali kollagen, kollagendan обязательно. Hali to'xtatganlari yo'q, Shoir Yo'q, opam. yo'q, hali niyatim Bir oy bo'ldimi? Qancha bo'ldi? Bir oydan oshdi, Shoir opa? Bir oyu 15 kun bo'ldi. Bir oy 15 kun. Necha kilo ozdingiz? Общий 18 kilo. 18 kilo, qizlar, mana 18 klientimni kilo. o'zlaridan живой отзыв, Mana qizlar. 18 kilo. 18 kilo tuqqan ayol mana Даже to'y qo'limdan qiladilar. bilinadi mana bu yerdan. To'yga ozaman deb kelganlarda вообще hozir zo'r. 18 kilo, 18 Qiz kilo. bola, Shoir opa.